Toshkentda maktab bozorlari manzillari ma'lum qilindi. Gap shundaki, poytaxtda yangi o'quv yiliga tayyorgarlik ko'rayotgan ota-onalar uchun maktab bozorlari tashkil etildi. Ularda barcha o'quv qurollari, yozuv-chizuv anjomlari, darsliklar va maktab uchun zarur boshqa mahsulotlarni xarid qilish mumkin. Maktab bozorlari quyidagi joylarda faoliyat yuritmoqda: Aviasozlar dehqon bozori, avtoturargoh hududidagi maydonlarda, Aski dehqon bozori, Shota Rustaveli ko'chasi tomonidan kirishning o'ng tomoni va orqa kirish qismida, Chilonzor dehqon bozori, Bunyodkor va Farhod ko'chalari kesishmasidagi avtoturargohda, Mirobod dehqon bozori, Avliyoota ko'chasidagi bozor kirish qismida, Navruz dehqon bozori, asosiy bozor hududida, Sergeli dehqon bozori, Sergeli 6, Sergeli 7, Sergeli 2 va Sergeli 4 mavzelari yerosti o'tish yo'llari atrofida, Sergeli 1 shoxobchasi hamda Qo'yliq 5 mavzesidagi bozorlar atrofida, Farhod dehqon bozori, Farhod ko'chasi 30, yarmarkaning orqa qismi va asosiy kirish darvozasi yonida, Yunusobod dehqon bozori, bozor hududida, Qoraqamish dehqon bozori, Tansiqboyev shoxobchasida, Qo'yliq dehqon bozori, bozor hududidagi bo'sh maydonlarda, Chilonzor buyum savdo kompleksi, kompleks hududida, Chorsuv buyum savdo kompleksi, asosiy kirish qismi va DM74 atrofida, O'rikzor savdo markazi, O'rikzor savdo kompleksi, asosiy kirish darvozasining chap tomonida. Maktab bozorlari orqali o'quvchilar uchun kerakli o'quv qurollari, daftarlar, darsliklar va boshqa maktab jihozlarini xarid qilish mumkin. Ushbu xabarni farzandini maktabga tayyorlayotgan ota-onalarga yuborib qo'ying. Xo'sh, siz maktab uchun kerakli narsalarni qayerdan xarid qilishni rejalashtiryapsiz? Fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Poytaxtdagi eng dolzarb muhokamalarga sabab bo'layotgan yangiliklarni toshkentliklar 24 kanalda kuzatib boring.